favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi huzuridagi boshlang'ich tayyorgarlik va malaka oshirish markazida biz korrupsiyaga qarshimiz mavzusida tadbir tashkil etildi qonunda shaxsning o'z mansab yoki xizmat mavqeidan shaxsiy manfaatlari yoxud o'zga shaxslarning manfaatlarini ko'zlab moddiy yoki nomoddiy naf olish maqsadida qonunga xilof ravishda foydalanishi va bunday nafni taqdim etishi korrupsiya deya ta'riflangan korrupsiya demokratiya va qonun ustuvorligiga putur yetkazib inson huquqlarining buzilishiga olib keladigan davlatning iqtisodiy rivojlanishini izdan chiqaradigan illatlardan biridir samarqand harbiy prokuraturasi va viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi mas'ullari markaz rahbariyati hamda doimiy va o'zgaruvchi tarkib ishtirokida o'tgan tadbirda ham ayni jihatlar e'tirof etildi ta'kidlanganidek korrupsiyaning har qanday ko'rinishi ya'ni pora olish yoki pora berish jinoyat bo'lib bu mamlakat rivojiga ham salbiy ta'sir etadi shu bois korrupsiya bilan bog'liq jinoyatlarni sodir etganlik uchun yangidan yangi qonun hujjatlari qabul qilinib qo'llaniladigan jazo choralari ham kuchaytirilmoqda mazkur holatda har bir xizmatchi belgilangan vazifasini to'g'ri ado etishi davlatimiz tomonidan bildirilgan ishonchni oqlashi xizmat mavqeidan noto'g'ri foydalanmasligi kerakligi tushuntirildi shuningdek o'tgan yillarda poraxo'rlik firibgarlik vositachilik qilish kabi korrupsion jinoyatlarga aralashgan xodimlarning ayanchli taqdiri haqida misollar keltirildi shuningdek yig'ilishda soha xodimlari o'rtasida korrupsiyani batamom yo'q qilish orqali aholining davlat idoralariga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlash lozimligi ta'kidlandi albatta joylarda tashkil etilayotgan tadbirlar korrupsiya degan illatning ildiziga bolta urishda muhim ahamiyatga ega